9-may xotira va qadrlash kuni munosabati bilan O'zbekiston yoshlar ishlari agentligi tomonidan hamyurtlarimizga mana bunday sharaf lentalari ulashilmoqda. Bugungi kunda mamlakatimiz bo'ylab 2-jahon urushida qatnashgan urush faxriylarini holdan xabar olish uchun tadbirlar o'tkazilmoqda. Shu xususda poytaxtimizda istiqomat qilib kelayotgan bir qancha mehnat faxriylarini holdan xabar olindi. Ularga Yoshlar ishlari agentligi va hamkor tashkilotlar tomonidan g'alabaning 77 yilligi munosabati bilan esdalik sovg'alar topshirildi. Uchrashuv davomida otaxon vatan ozodligi uchun kechgan janglar, urushdan keyingi qizg'in mehnat faoliyati to'g'risida hikoya qildi. Men 2-chi Belarusiya frontida xizmat qildim. Belarusiyani ozod qildi, keyin Polshaga o'tdik. Polshani ozod qilib bo'ldik. Undan keyin Polshani Dublin degan shaharida bu ikkita front bitta frontga birlashdi. Ukazi bo'lgan edi o'qituvchilarni harbiy xizmatdan ozod qilinsin degan. Endi meni bu vaqtda menga javob berishmadi. Sen botga kereksan. Undan keyin 46-chi yilda iyun oyida o'sha qonun bo'yicha endi menga javob berishdi. Endi borib yurtingda xizmat qilgin deyishdi. 98 yoshni qarshilagan otaxon bugun unga ko'rsatilayotgan mehr va e'tibordan mamnun. Ya, albatta juda ham xursandman. Men yoshlar bilan juda uzoq vaqtdan beri ishlab kelaman. Bu yoshlarni hammasini yaxshilikka, bilim olishlikka, odobli bo'lishlikka, yurtga, o'zini oilasiga xizmat qilishga doimo da'vat etib kelaman. Inson millat va xalq tarixiy xotira tuyg'usi bilan barhayotdir. Xotira kechagi o'tmishni, ajdodlar o'g'itini, milliy merosimizni anglatib turuvchi muqaddas kitob zarvaraqlaridek hayotimizni yoritib turadi. Ozodlik uchun o'zining sharafli hissasini qo'shgan nuroniylarimizni, ushbu beshafqat urushda qatnashgan 1.5 milliondan ortiq o'zbekistonliklarning 0.5 milliondan ziyod halok bo'lganini xalqimiz hech qachon yodidan chiqarmaydi.